Bunaqa o'quv kursi bunaqa narxga boshqa hech qachon bo'lmaydi. Keyingi safar aniq bundan qimmatroq bo'ladi. O'zbekistonda bunaqa hijoma bo'yicha o'quv kursi topolmaysiz, bu aniq. Sababi, hijoma bo'yicha mutaxassisimiz Maxachkala, Kazan, Dubay, Turkiya, Misr davlatlarini hijoma darsligi bo'yicha malaka oshirib, o'z авторский kitoblarini yozib tugatdilar. 15 yillik tajribalaridan kelib chiqib, o'quv kursini sizlar uchun tashkil qildilar. Toshkentdagi yaxshi ayol mutaxassis deb qidirganimizda даже ChatGPTdan chiqib keldilar. Bu o'qituvchimiz Matluba opa nomi bilan tanilib, Hijoma Nur brendiga asos solganlar. Bu o'quv kursida hamma o'rgatayotgan hijoma kasallik nuqtalari bilan ishlashdan tashqari, hijomani nuqtalari qayerdan kelib chiqqanigacha o'rganasiz. Quruq hijoma, suvli hijoma, sirpanuvchi hijoma, olovli hijomani hamma o'rgatib turgan paytda biz qo'shimcha tarzda quloq nuqtalari hijomada, til ostidagi hijoma nuqtalari va dorili hijomani o'rgatamiz. Shular qatorida sunnat nuqtalar, asosiy nuqtalar, vissero mushak nuqtalari va og'riqli nuqtalar bilan ishlash ham o'rgatiladi. Va yana ko'pchilikni qiziqtirayotgan jin tegan kasalliklari bilan ishlash ham o'rgatiladi. Va albatta, chertma, nashtar hijoma ham, kosmetologik hijoma va ayniqsa qo'lga kosmetologik hijoma ham o'rgatiladi. Shular qatorida zuluk muolajasi, girudoterapiya, zuluk bilan to'g'ri ishlash, vaginальный zuluk qo'yish, kosmetologik zuluk qo'yishlar hammasi o'rgatiladi. Kursni tamomlaganlarga 3 ta sertifikat beriladi va albatta bonus tarzda shaxsiy brendini rivojlantirish uchun SMM darsligi ham bor. Joylarimiz soni chegaralangan. O'z joyingizni band qiling.